Assalomu alaykum hammaga. Men bugun bitta foydali video qilmoqchiman yana. Men o'zim shundan ham foydalanib turar edim. Control Cam degan programma bor Android uchun. Bu ham Androidlarga tushadi ko'pchiligiga. Mana bu programma. Bu hozir telefonda turibdi. Telefonni zaps qilmoqman. Buni qizga o'girsalar yotadi. Mana o'girib yotqizib ko'rsatganman. Qulay bo'lishi uchun. Reklama bor menda bespotni versiya bo'lgani uchun. Xo'p. Buni nimasi afzal, nimasi zo'r? Bu bizda Toshkentda emas, O'zbekistonda qatta qanaqa kameralar qo'yilganligini GPS bazadan prima beradi. Bu offline ishlaydi. Boshida bitta O'zbekiston kartasini skachat qilib olasiz. Undan keyin skachat qilib olganingizdan keyin yo'qki o'zi offline ishlashni boshlaydi. Keyin har haftada yoki har kuni yoki har oyda bir marta shunaqa nimasi bor, obnovleniya qiladigan joyi bor. Radar detektorga kirib turib mana menda qachon obnovleniya bo'lgan? 21 soat oldin obnovleniya bo'lgan. Menda kunoraga qo'yilgan obnovleniyasi. Buni siz xohlasangiz har soatda degani bir birinchisi ежечасно degani qo'ysangiz, agarda u har soatda qiladi. Ikkinchisiga qo'ysangiz har kuni qiladi. Uchinchisiga qo'ysangiz haftada 2 haftada bir marta ekan. Oxirgisi obnovit sechas. Hozir bo'lsangiz hozir obnovit qilish degani. Mana yaxshi bilasizlar. Men birinchisiga hoq qo'ysam har soatda obnovit qiladi avtomatik o'zi. Nastroykalar juda ham zo'r. Mana distansiya zahvatlari xohlagan rejimni qo'yishingiz mumkin. Avtoga qo'yishingiz mumkin. Tezlik xarakteri o'zi yetadi. Avtoga qo'yish mumkin. Keyin qanaqa zvuklar tanlash. Keyin mana bu misol 70 mumkin-ku. 71 bo'lsangiz ovoz beradi. 75 bo'lsangiz 75 bo'lsa o'sha ovoz beradi. Unaqasi ham bor mana. Men birga qo'yib qo'yganman. Nastroykalar juda ham ko'p. Keyin trassa rejimi bor. Trassa rejimida men 900 ga qo'yib qo'ygan edim. Xohlasanglar 1 km qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Trassa rejimida men obichni 900 turadi menda. Vibratsiya qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Keyin zvukoy predupredzheniyasi bor. Mana qanaqa zvuk kerak bo'lsa tanlaysiz. Mana bunaqa sizga ham qiladi. Bunaqa xullas oldindan ogohlantiradi. Keyin yana menga yoqqan tarafi bunda zapis ham qiladi. Sizni mana burchakda o'ng tarafda burchakda kichkina tochka bor. Metal bersanglar o'shani bossanglar sizlarni trekkilarni zapis qilib analiz qiladi. Qaysi joyda qanaqa tezlikda yurgansiz, qanaqa marshrut bilan yurgansiz, qanaqa yo'nalishlaringizni hammasini saqlant qiladi. Keyin buni yana bitta yaxshi tarafi bor. Uzoq yo'lga chiqqanda trassa rejimi bor. Highway nomini H ni bossangiz qoraga o'tadi. Ko'z og'ritmaydi. Ortiqcha narsalarni olib tashlaydi, ya'ni domlarni, nomerlarni, o'sha dom nomerlarini, magazinlarni ortiqchasini olib tashlaydi. Kerakli bo'lgan yo'nalishni trassani qoldiradi. Bundan chiqib ketish uchun mana bu yerda pastda burchakda, o'ng qo'lda burchakda obratni nazad degan chiqadi mana, chiqdi hozir. O'shani bossanglar orqaga qaytadi. 2D qilsa ham bo'ladi uni tepadan mana bunaqa qilib. Hozir mana dannimam shu turibman. Mana 3D qilsa ham bo'ladi. Bu mana bu yerdagi Toshkentdagi qo'yilgan kameralar do'stlarim. Bu hammasi satvestuit, men yurib ko'rganman. Ko'pisini tekshirib ko'rganman. Ko'pchiligi o'sha satvestuit, ya'ni haqiqatdan ham bor shu kameralar. Men tasavvur qilsam qancha kamera bor. Tasavvur qilinglar endi mana, shuncha kamera bor. Mana yo'l kamerani qaranglar.
Ketdan Chimyon o'zgut yo'lga ham borguncha. Bu yoqda mana. Yana ko'tarib ko'rsatdim, ko'rsatdim degan. Bundoq qilsa ko'rinish kerak mana. Xullas kameralarni faktiski aktual kameralarni ko'rsatadi. Kimga shu programma kerak bo'lsa, menga yozsanglar, men sizlarga tashlayman. Android uchun ustunlik qolasizlar. Keyin mana bu yerda dabavit plus belgisi bossangiz, mana chap tomonda burchakda pastda plusni bossangiz, sizga mana ketayotganingizda gaz zapravkami, benzin zapravkami, u esib turadi. Avtoservismi, avtomoykami, nima kerak? Parkovka kerak bo'ldimi? Kafe kerakmi? O'zi aytadi, yo'lingizda chiqqanini aytadi o'zi. Masalan, o'sha kafe bilan parkovka kerak bo'lsa, kartani bossangiz, burchakda mana kofeni nimasi chiqib qoldi, chashkani ikonkasi chiqib qoldi i parkovkani chiqib qoldi mana. Uni yopib borsangiz, ustiga bossangiz yopib boradi. Keyin mana bossangiz, ovoz o'chirib qo'yadi kolonkani. Ya'ni bir xillarda shu ovozni o'chgani kerak. Agar kamera ko'rib qolsangiz o'zingiz, yo'lda ketyapsiz, biron bir joyda kamera ko'rib qolsangiz, agar hammaga foydali bo'lsin shu desangiz, misol uchun kamera ko'rib qoldingiz. Qayerda desam ekan. Mana masalan, mana shu Sergelini kurga tasavvur qilamiz. Mana shu tekis yo'lda kamera bor deb hisoblaymiz mana. Bosib turamiz. Aniqlash kerak, yo'lga bosish kerak, boshqa joyga emas. Mana yo'lga bosib turamiz. Keyin plusni bossak, so'rayapti bizdan. Nimani qo'shib yaqqa deydi. Yana nima qilamiz? Kechirasizlar, o'xshamay qoldi. Mana. O'shanda biz nima qilamiz? Kamerani tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, birinchisi. Mana men kamerani bossak, koordinatasi chiqib keldi o'sha joyi chap qo'limizda. Ограничение скорости chiqib keldi, azimut dalni sama chiqib keldi. Keyin biz uni направлениясын to'lashimiz ham mumkin hattoki mana. Mana hozir. Oldingizdan yurganini uradigan qilsa ham bo'ladi. Va yoki spinaga uradigan qilsa ham bo'ladi, aylantir mana. Qo'l bilan tura olmoqchi. Mana ko'rasiz-a, mana kelyapsiz, orqangizdan rasm yopib qoladi masalan. Yoki lobga uradigan bo'lsa kamera oldin aniq bilib olishingiz kerak-da, qayerga ishlayapti kamera. Mana shunaqa qilib qo'ysanglar, sizlar mana shu zonaga kirib kelganingizda mana sahranit deb bosasiz. Bo'ldi, sahranit bo'ldi. Agar men kelayotganimda mana shu yo'ldan kelayotganimda Toshkentskiy kolsovaya daroga yozib qo'yibdim mana. O'ng tarafdan pastga qarab kelayotganimda mana shu zonaga kelganimda aytadi. 70 dan oshsam, boshqa qilsam kamera bor deb aytadi. GPS baza kiritilmagan bo'lsa, shunaqa qilib ham kiritsak bo'ladi, ruchnoy. Buni har bittamizda telefonimizda Androidda bo'lsa, GPS bazada antiradarlar yetmayotgan bo'lsa, boshqa qilmayotgan bo'lsa, kiritilmagan bo'lsa, telefon orqali kiritib qo'ysanglar, keyingi odamga ham yordam bo'ladi. Masalan, men hozir shuni kiritdim. Kimdir shuni ustanovka qilsa, bu же onlayn ketdi, informatsiya o'sha tarafga. Siz shu yerdan o'tayotganingizda siz kiritmagansiz, lekin men kiritganman siz uchun, hamma uchun. Kirib kelayotganingizda sizga va boshqalarga informatsiya yetish kerak. Ideyasi, instruksiyasi bo'yicha shunaqa yozilgan. Xullas, mana shunaqa foydali programma. Bu yerda hozir radar nima yo'q. Endi men shunchaki sizlarga ko'rsatdim, qo'yib yana nima savollaringiz bo'lsa, aytsanglar, men harakat qilaman yordam berishga. Juda ham qiziq programma ekan, men hali ham uni izchatyapman, o'rganyapman. Birgalikda o'rgansa yaxshi bo'lardi. Agarda qiziqarli bir funksiya topib qolsanglar, albatta menga ham aytinglar, kommentariyada qoldiringlar. Men xursand bo'laman, ko'rib, qarab chiqib, imkon qadar hammaga yetkazishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat.